Assalomu alaykum obunachilar. Obunachilar, videoni oxirigacha kuzatinglar. Bugun narxlar arzon bo'ladi. 1 million 700 ming so'mdan ham qo'zim bor Bahriddin. Xudo xolasa bugun общий qo'yimiz soni 120 bosh chiqadi. Videoni oxirigacha kuzatib turinglar. Bugun narx qo'yamiz. Obunachilar, o'zlaring kommentariyaga yozib qo'yasizlar. Arzon bo'lsa arzon deb qo'yasizlar, qimmat bo'lsa qimmat deb yozib qo'yinglar. Xudo xolasa bugun narxlar tushdi. Assalomu alaykum kanalimiz obunachilari va bizni muntazam kuzatib boruvchi aka ukalar. YouTube ishqibozlari, chorva qo'y, mana shunday qo'chqor ishqibozlari. Do'stlar, hozirda biz Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani Qatag'on qishlog'idan Hakimboy akamizni xonadonlariga keldik. Mana bu yerda sotiladigan qo'chqorlar bor ekan. Shularni narxini qo'ldan kelgancha chiroyli qilib yoritib berishga harakat qilamiz. Videolarimiz yoqsa bittadan like bosib qo'yasizlar. Kanalimizda mehmonlar obuna bo'lib qo'yishni unutmaysizlar. Bugun hafta kuniga shanba, 24-may. Assalomu alaykum. Alaykum assalom Bahriddin. Yaxshimisiz? Kelib oldingmi? Charchamasdan. Charchamasdan. Obunachilar, Xudo xolasa bugun videoni oxirigacha ko'ringlar. Bugun o'zgacha video bo'ladi. Har doimgidek video bo'lmaydi. Bahriddin, o'tgan safar video qo'ydik. Obunachilarimiz bir 4 dan 5 ta obunachimiz o'zi qo'ylar bo'lishib olishdi. Xudo xolasa bugun ham shunaqa narxni arzon qilib beramiz. Xudo xolasa 2 dan 3 ta obunachimiz ana shunday 120 ta qo'yni bo'lib beramiz. Shuni bo'lib berib qo'ya qolasiz. Shuni bo'lib beriladi. Bitta partiya men oldim, bitta partiya men oldim deyishadi. Xudo xolasa narxini eshitib o'zi aytishadi. Bahriddin, inshaalloh narxi ham arzon bo'ladi. Yengil qilib chiqarib berasiz. Narxi xudo xolasa mana boshida, videoni boshida gapirildi, arzon bo'ladi deyildimi? Arzon bo'ladi xudo xolasa. Sizlar поддержка qilib turinglar, obunachilar. Biz sizlar narx tomonlama поддержка qilamiz. Barakasini bersin. Gap yo'q. Xo'p aka, endi bugunga nechta keldi? Bugungi общий 120 ta qo'zimiz bor. 120 ta bor. Bularni endi bo'lib-bo'lib, partiya partiya qilib chiqaramiz. Birinchi partiyalarimizga soni nechta? Birinchi partiyalarimizga 30 dona. 30 dona. Hammasi qo'chqor. Hammasi qo'chqor. Ichida sovlig'i, pichmasi. Sovlig'i, pichmasi o'z o'zimga yetan Bahriddin. Bular endi qachon yetib keldi? Bular kecha ertalab yetib keldi Bahriddin. Kecha ertalab yetib keldi. Demak, yeb ichari sinovdan o'tdi bularda. Xudo xolasa bir haftagacha garantiya Bahriddin. Bir haftaga garantiya beraveramiz. Uzun qo'zi bor. Mayda juda qo'zi emas. Oyoq qo'li ham uzun obunachilar. 60 lar, 65 lik qo'zi emas. 70 plyus plyus minusiga ham olishaveradi. Minus yo'q, lekin minusni ham tanasini bitta bitta o'lchamaganmiz. 1 santiga. 70 plyus minus atrofida ketaveradi akalar. Mana ko'rib turibsizlar, hammasi qora kashdan, ikki dona sarig'idan bor ekan. Bitta bittada laykni bosib, qo'chqor olamiz deganlarga tashlab qo'yaverasizlar. Xo'p aka, yoshlari buni. Yoshlarini 6 oylik plyusda qayerdan? 6 oylik plyus minus atrofida ketaveradi. Ha, baholasa endi tug'ilganda tevasi bo'lmaganmiz. Baholasa примерно 6 oylik plyusda. Taxminan shunaqa atrofida. Qo'ylarni ko'rib turibsizlar akalar. Maza qilib boqamiz deganlarga. Kam dumba, sergo'sht variantidan. Qayerdan? Dumbasi osilib ketadi, ertaga boqsam deydigan xayol bo'lmasin. Obunachilar, xudo xolasa hammasi raketa dumbadan. Narxi nech puldan deymiz endi buni? Narximi? Nechta dedik? Buni soni 30 ta. 30 tasi bir yeriga. Narxi 3 million 28 yo'q. 2 million 700 ming ham yo'q. 2 million 600 ming so'mdan bor aka. Kami ham bor. Nech pul? 100 ming so'mdan kam qilib beraman. Baribir 2 million 500 ming so'mdan распродажа olishsin uka. 2 million 500 2 ming million so'mdan. 500 ming so'mdan olish olsin. Soni 30 ta, доставка sini xudo xolasa Samarqandgacha yetkazib beraman. Hammasini olasan, Surxondaryogacha yetkazib beraman uka. 2,5dan ham yo'l qo'yib berasizmi? 2,5danmi? Tanlab olishsin uka ichidan yoqqanini. Yoqqanini tanlab olasiz. Оптом olsa uka 2 million 400 dan olishsin. Bor aka. Barakasini bersin. 2 million 400 ming so'mdan akalar ketaveradi. Mana terilib turibdi. Bir xilda. Bir xilda bo'ylari ham standart. Yoqqanini 2 million 500 ming so'mdan ichida shunday tanlab olishaveradi. Tanlab olishaveradi, o'ylanishmasin. O'rtasidan bo'lib olishsa-chi? Bo'lib olsami, bo'lib olsam shu оптом narxida 2 million 400 dan ketaveradi. 2 million 400 dan ketaveradi. Lekin bir yerga oldim deysa 24 dan ham oz-ozdan yo'l qo'yib berasiz. Hozir yo'li bor, Pardan xudo xolasa yo'li bor. Buni bor, mayda chudasi yo'q uka. Tanlab olsa 2 million 400 dan mana. Bor aka. Aka, Tanlab ol, 5 ta tanlab olsa 2 million 400 dan ketdi uka. hammasini-chi? Hammasini olsa o'tib beraman uka obunachilarga. Telefon qilsin, xudo xolasa ish bitadi. Bitta ikkitaga ham 2 million 400 ming so'mdan yoqqanini tortib tanlab olishaveradi. 5 taga. 5 taga. 5 ta olsa 2 million 400 ming so'mdan оптом narxida ketdi Fahriddin. Qaygacha qilib berasiz endi? Доставка simi? 4 ta 5 ta olsin Toshkentga yetkazib beraman. 10 ta olsin Samarqandga yetkazib beraman. Оптом olsin Ey, telefon qilsa ishlarni bitirib berasiz. Xudo xolasa telefon qilgan obunachimiz ishi bitadi. Fahriddin o'ylanish Gap yo'q lekin. Akalar, lekin narx arzon bo'ldi. 5 ta 4 ta olamiz deganlarga 2 million 400 ming so'mdan mana ichida. Yoqqanini endi bitta ikkitaga oz-ozdan plyus minusi bor, a? Bitta ikkita olamiz desa, unaqa Voy aka. Plyus minusi bor. 5 taga demang, bittaga ham 2 million 400 dan ketsa, оптом ga o'tib bering mana. 600 dan bermaydigan qo'zlarim bor. Ya endi aka mana 50 ming, 100 ming deb maydalashmang. Xursand bo'lib. 5 ta olasan, 2 million 400 dan qilib beraman Bahriddin. Bittaga mana. Bo'lsa bugun arzon bo'lsa 24 may. Olasan. Ketaveradi. Esda qolarli kun bo'lyapti, narxi ham esda qolarli bo'ladi. Barakasini. Mana boshqa gap bo'ldi akalar. Bittaga ham 2 million 400 ming so'mdan tanlab olaverasizlar. Lekin ichida bor, real olamiz deganlarga videolari tashlab beriladi. Kelib ko'ramiz deganlarga Lokatsiyalar tashlab beramiz. Kelib kelsa realni ko'rib olishaveradi. Xudo xolasa narxi ham bozorda ham bermaydi 2 million 400 ming so'mdan. Qayerdan? Любой bozor solishtirib ko'rib olish olsin. Bo'yi 70 plyus. 70 ga olishsin buni. 70 ga ketaveradi. Gap yo'q. Xo'p aka, bo'lmasa bu birinchi partiyalarimizmi? Birinchi partiyalarimiz. Bundan keyingi yana arzonlari. Endi akalar ikkinchi partiyalarimizga pul arzonroq variantidan so'raganlar uchun hammasi Arzon emas, Fardi, eng arzonidan dur uka. Cho'chimay aytaman, eng arzonidan dur. Xotirjam. Narxi ham haqiqatdan arzon bo'lmasa aytishadi. Mana kommentariyaga yozib qo'yinglar obunachilar narxini ham. Boru. Uka, olishsin. Soni 35 ta uka, qo'chqor bari. Narximi? Narxi 2 million 400 ming emas uka, 2 million 300 ming so'mga sotdim. Bor baraka uka. Barakasini bersin. 2 million 300 ming so'mdan. Hammasi tipga dumba. Dumbasi osilgan, netgan, irg'achi, axtasi bo'lsa joyida qolsin. Yo'q anaqasi. Yo'q uka. Yoshlarichi buni endi, yoshi. Yoshlari 5 oylik plyusda qo'chqorlar uka. 5 oylik plyus tag'i qo'chqorlar, a? 5 oylik tag'lar, ha, jiyan. 2 million 300 dan o'tib berasizmi bunga? 2 million 300 ming so'mdan tanlab olsa uka ichida yoqqanini optimum qo'shib berayin ozgina. Nechta buni soni endi? Buni soni 35 ta uka. 35 bor. Ikkita obunachimiz akalar o'rtasidan bo'lib olaverasizlar. Qancha o'tib beramiz endi? Buni hammasidanmi? Yopishtirib Telefon qilsa obunachilar o'ziga o'tib beraymi? Aytavering bizga. Uka, mashina ham o'tib beraverman uka. Hammasini olasan. 50 ming, 25 ming mayda chuda qilmaymiz uka. 2 million 200 ming so'mdan ol. Bor baraka uka. 2 million 200 ming so'mdan akalar ketaveradi mana. 35 tasi bir yerga. O'rtasidan bo'lib olsa ham ketaveradi. O'rtasidanmi? 5 tagachi. 5 tagami? Uka 2 million 250 ming so'mdan tanlab olasan uka, yoqqanini. Deb maydalashmang aka. Yo, 2 million 2 million 200 da mana telefon qilishadi. Yengil xayrisi bilan olasan uka. Tanlab olishsin. 2 million 250 dan. Ketdi mana. Olasan uka. 2 million 250 dan 5 ta tanlab olishaveradi. 5 ta emas, uka, uni yoqqanini tanlab chiqib ketish o'zi. Yoqqanini. Aka 22 dan Yo, 22 dan optimga bo'lyapti. tanlab olishsin, mana optimga o'tib bering. Yo, to'g'ri demayapman. Xursandmisiz? Uka, sovlig'ini ham bermaydi 2 million 200 dan. Uka, uni bilgan odam o'zi bildi. Videoda boshida aytdingiz. Videoni boshida aytdim, uka, sovliqni Aka, narida qo'yib beryapman 2 million 50 200 dan. deb Bor maydalashmang baraka olasin. Ketaveradi. Gap yo'q. Mana akalar. Telefon qilaverasizlar. Bu ikkinchi partiyalarimiz. Bundan ketinga Bundan keyingami? Puli arzonlari. Endi akalar uchinchi partiyalarimizga yiriroq variantidan so'raganlar uchun buni ham endi hammasi qo'chqor a? Hammasi qo'chqor, berdi. 25 ta soni. 25 boy. Narximi? Narxi вообще arzon bo'ladi. Pulini ayting bizga. Pulimi? Puli uka ki. Nargilarni birdek qo'zi. Deyarli teng. Deyarli teng, deyarlisi yo'q uka. Teppa teng qo'zi uka. Bo'y bastigan hamma tomonlama. Uka, bular ham 2 million 200 dan ketdi. Bular ozmoz o'tib beraman. 50 ming so'mdan siylab beraman. Bor baraka uka olishsin. Bor uka 50 ming ham yo'q, 21 dan olishsin. Bor baraka uka sotdim. 2 million 25 500 ming so'mdan ketaveradi. Soni 25 ta. 21 dan ham yo'l qo'yib berasizmi? Hammasini olaman degan obunachining ozgina nimadir o'tib beraman uka. Xayri bor. Xayrisi bor. Telefon qilasan, jichi mancha nimadir o'tib beraman uka. Telefon qilsa ishlari 2 bitadi. million 100 ming so'mdan uka sovlig'ini ham sotmayapti lekin. Bitta sarig'idan bor ekan. Dehqonni o'zi sovlig'ini ham bermayapti. Gap yo'q lekin akalar mana lekin arzon bo'ldi 2 million 100 ming so'mdan sovlig'ini ham bergan haqiqat. Xo'p, donaga kelishiladi bular ham. Donaga telefon qilsin, kelishamiz. Baridan bitmaydigan ishni o'zi yo'q. Telefon qilsa ishlari bitadi. Desa ham 10 ta olamiz desa ham uka. Aloqaga chiqinglar obunachilar. Like tars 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 bosib qo'yinglar. Gap yo'q. Xo'p aka, bu so'nggisimi? Yo'q, bundan keyin yana arzonlari bor, Pardan. Ha, bundan ham puli yengili bu. Ha, 10 ta yirik qo'zim bor obunachilar uchun. Akalar yemga tayyoridan so'raganlar uchun bitta obunachimiz bor. Yirigidan, Pardan. 10 dona. Kevayda saqlab turadi. Videoni oxirigacha kuzatgan obunachimizga beramiz 10 ta zo'rmi deb. O'ta polvonlarida. Semizlardan uka yemini xotirjam olib borib yemini berishadi, yemini yeb turgan variantidan. Ishtahasi zo'r a bularda. Yeb ichadi, zavod, zavod. Xo'p, 10 tasini. 10tasinimi? Ha, Narximi? Puli. Puli uka 3 milliondan kami bor ozginadan. 3 milliondan kami bor. 32 31 demaymiz. Kami ham uka 50 ham 100 ming emas, 200 ming so'mdan kam 2 million 800 ming so'mdan olishaveradi uka hammasini. Yoshlari-chi buni endi? Yoshlari 6-7 oylik qo'zi uka. 6-7 oylik qo'chqor. 10 tasini hammasini olaman degan obunachimizga Samarqandgacha dastlabki bor uka 2 million 800 emas, 2 million 700 ming so'mdan sotdim. Bor aka, uka olishsin. 2 million 2 million 700 ming so'mdan olishsin uka. Ketaveradi. Lekin akalar, kichkina qo'y emas, mana videoda ham realni ko'rinib turibdi. Katta qo'chqorlar. O'tib berasiz undan ham? 2 million 700 danmi? 2 million 700 zo'r bo'lyapti. Baribir 3 Kelishtirib milliondan aytingchi. qo'yyapti uka. Ya qo'ylar zo'r. Xo'p, 2 million 600 dan sotdim uka. Bor aka uka. 26 millionga 10 tasi ketaveradi. Bahriddin uzdan telefon qilyapmiz deysan, xudo xohlasa 2 million 600 dan dastavkasi Samarqandgacha yetkazib beraman. Samarqandgacha yetib boradi. 5 tadan bo'lib olsa ham shuna. Ha, shu narsa ketaveradi Bahriddin. Bahriddin oxirgi partiyamizga uka 10 dona. Puli ham arzon joyidan uka. Qo'ylar bir qator ko'rsatgin. Mana videoda boshida aytganimizdek, Laviz uka. tilga javob. Tilga javob. Uka 2 dona jullis turibdi. 1 million 700 dan ketdi 3 million 400 ming. Mana uka juni olinganlar 10 ta, 8 ta qo'chqor 2 million so'mdan rasprodaja olishsin. 1.5 dan ikkalasi. 2 1 million 700 dan ha 3 million 400 ming ketdi. Bor aka. 3 million so'mga aka. 3 million so'mga. 3 million uka seniki emas, meniki emas. 3 million 200 ming so'm sotdim uka. Barakasi. 1 million 600 ming so'mdan akalar. Bulari endi 2 million so'mdan uka rasprodaja. 2 million so'mdan ikkita sovlig'i bor ha buni. Yo'q, hammasi. Ya, hammasi qo'chqor. Hammasi qo'chqor uka. Bayda hozir qo'chqor sovliq yo'q umuman. Sovlig'i yo'q. Hamma partiyamizda ham sovliq. Lekin akalar qulay bo'ldi 2 million so'mdan. Lekin Orasida ikkitani mazza olamiz qilishadi, deganlarga xohlasa. 3 million 200 ming so'mga ketaveradi. Dastlabki qilib berasizmi? Dastlabkasi vodiy bo'ylab yetkazib beraman. Vodiy bo'ylab qilib beriladi. Vodiy bo'ylab yetkazib beraman. Gap yo'q. Xo'p aka, endi bugungi videolarimizga shularmi? Mana shular aka.